O'zbekistonda mudhish qotillik sodir bo'ldi. Samarqandda kuyov qaynotasi va qaynonasini o'ldirdi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi A-J bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi Jinoyat kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Samarqand viloyati Payariq tumanida oilaviy kelishmovchilik ortidan kuyov qaynotasi va qaynonasini o'ldirgan. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsiddinovning kun o'zga ma'lum qilishicha, holat 2024-yil 10-iyun kuni sodir bo'lgan. Shu kuni soat 12:00 da 36 yoshli J.M. Payariq tumani Bektupa qishlog'ida yashovchi qaynotasining yashash uyiga kelganda turmush o'rtog'i Z.A. bilan oilaviy kelishmovchilik bo'lgani tufayli janjal kelib chiqqan. Janjal davomida kuyov dastlab 60 yoshli qaynonasiga, so'ng janjal ovozini eshitib kelgan qaynotasi 62 yoshli insonga oshxona pichog'i bilan ko'plab jarohatlar yetkazgan. Oqibatda 60 yoshli qaynona hamda 62 yoshli qaynota og'ir tan jarohatlari tufayli voqea joyida vafot etgan. Qayd etilishicha, mazkur holat yuzasidan kuyovga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish, 2-qismi A-J bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, xotinini muntazam ravishda kaltaklab kelgan payariqlik Javlon ismli shaxs pichoq orqali xotiniga jarohat yetkazgan bo'lsa-da, Qo'shrobod tuman shifoxonasi ayolni yana o'sha erning qo'liga qaytarib yuborgan. Kelin tomoni xotinini muntazam ravishda kaltaklab kelgan er ustidan ichki ishlar bo'limiga murojaat qilsa-da, unga hech qanday chora ko'rilmagan, faqatgina ma'muriy ish ochilgan. Marhumlar hozirgi kunda qaynona va qaynota qizining tarafini olib, ya'ni kuyov bola qizini pichoqlagani uchun ichki ishlar boshqarmasiga murojaat qilgani uchun aynan mana shu qotil sudga chaqirilgan vaqtda qaynona va qaynotasiga 21 hamda 18 jami 39 marta pichoq urib, ularni o'z uyida o'ldirgan. Balki ichki ishlar bo'limi bu holatga oldinroq, chuqurroq e'tibor qaratganlarda bunday mudhishlik sodir bo'lmagan bo'larmidi?